Mitti Singapur vizasiz eng ko'p mamlakatlarga sayohat qilish imkoniga ega. Dunyodagi eng qudratli pasportga egalik qiladi. Bu haqda Compare Passport Index reytingida ma'lum qilindi. Bunday hujjatlarni kuzatuvchi pasportlar indeksiga ko'ra Paragvay singapurliklar uchun cheklovni bekor qilganidan so'ng shahar davlat Singapur birinchi o'ringa chiqib oldi. Bu Singapur pasporti egalarining taxminan 5,5 million endi 159 ta mamlakatga yo vizasiz borishi mumkin yoki tashrif davomida viza olishini anglatadi. Dunyoning eng qudratli pasportlari reytingida ikkinchi o'rin Germaniyaga nasib etdi. Bu mamlakat fuqarolari 158 davlatga vizasiz tashrif buyurishi mumkin. 3-chi o'rinda esa Shvetsiya va Janubiy Koreya qayd etildi. AQSh pasporti 6-chi o'rinda. Malayziya, Irlandiya va Kanada mamlakatlari pasporti bilan bir qatorda kelgan. O'zbekiston pasportlari reytingning 72-chi pog'onasida. Ruanda va Tojikiston bilan bir qatorda keltirilgan. Afg'oniston faqat 22 mamlakatga vizasiz kirish imkoni bilan ro'yxatdan chiqarildi. Pasportlar reytingiga ko'ra Donald Trump prezident lavozimiga o'tirishi bilan AQSh pasportining nufuzi pasaydi. Ta'kidlash joizki, 1 martda Osiyo mamlakati dunyoning eng qudratli pasporti egasi sifatida qayd etilgan.